Salom, mening shirin toylarim. Bugun sizlar bilan yo'l belgilari haqidagi bilimlarimizni mustahkamlab olamiz. Qani aytingchi, rasmda bolalar qayerda turibdi? Barakalla mening jajjibilaxonlarim. Bolalar piyodalar o'tish joyida turibdi. Qani endi menga aytingchi, piyodalar o'tish joyiga mana shu belgilardan qaysi biri qo'yiladi? Qani, kim birinchi topadi? Topdingizmi? Ofarin. Mana shu belgi piyodalar o'tish joyiga qo'yilar ekan. Ana endi svetoforlar haqida suhbatlashamiz. Svetoforlar bizning yordamchimiz. Ular bizga qachon harakatlanish haqida ko'rsatib turadi. Svetoforlar 3 xil chiroqdan iborat. Qizil, sariq va yashil. Mana svetofor. Piyodalar o'tish joyidagi svetoforlar esa 2 xil chiroqdan iborat bo'lib, qizil chiroqda to'xtab turgan odamning rasmi bor. Yashil chiroqda esa yurib ketayotgan odamchaning rasmi bor. Yashil chiroq yonganda piyodalar o'tish joyidan o'tishlari mumkin. Mana yashil chiroq. O'tish mumkin, qizil chiroqda mumkin emas. Qizil chiroq xavfli. Yashil chiroq xavfsizdir. Buni eslab qoling. Bolajonlarim, endi sizlar bilan svetofor yig'amiz. Qani boshladik. Birinchi qaysi chiroq? Qizil rangli chiroq. Keyin sariq rangli chiroq. Yashil chirog'imiz qayerda qoldi? Mana joyiga qo'yib qo'ydik. Endi piyodalar o'tish joyining svetoforini qizil va yashil. Ofarin mening jajjibilaxonlarim. Mana svetoforlarni yig'ib oldik. Qani endi menga aytingchi, qaysi chiroq yonganda piyodalar harakatlanar ekan? Barakalla. Demak, yashil chiroq yonganida harakatlanar ekan. Qizil chiroq yonganda nima qilish kerak? Yurish kerakmi yoki to'xtab turish kerak? Ofarin mening jajjibilaxonlarim. Demak, to'xtab turish kerak. Qani aytingchi, qaysi chiroq yonganda mashinalar to'xtab turadi? Barakalla, qizil chiroq yonganda. Qaysi chiroq yonganda yurar ekan? Ofarin, albatta yashil chiroq yonganida. Bolajonlarim, eslab qoling. Faqatgina piyodalar yo'lakchasi bor joydan yo'lni kesib o'tish mumkin. Buni yodingizda saqlang va albatta o'zingizni asrang. Qani aytingchi, bu rasmlarning qaysisida bolalar to'g'ri harakatlanayotgan ekan? Qani, topamizmi? Tezroq. Mana bu rasmda. Ofarin. Demak, yashil chiroqda bolalar yurishi kerak ekan. Va mana bu rasmda. Qizil chiroq yonganda esa to'xtab turish kerak ekan. Qolgan rasmlarni esa ota-onangiz bilan ko'rib chiqing va menga javobini yuboring. Xayr bolajonlarim, o'zingizni asrang.